Yer yuzidagi eng yaxshi sarmoya bu yer yuzidir. Ushbu mashhur gap kimga tegishli? Kim bilsa kommentariyada yozib qoldirsin. Topgan odamga, to'g'ri javobni topgan odamga yaxshigina uy olishda yuksalishdan 10% chegirma qilib beramiz. Bugun zo'r mulkni ko'rsataman. Ajoyib narsa sotiladi. Videoni oxirigacha tomosha qilsak, barcha ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Hovli hovlida deydigan obunachilarimizga men bitta yaxshi hovlini ko'rsataman. Bu yerda bir nechta hovlilar bor. Lokatsiya prosta bomba. Shahar markazidan shundoq 2 km ichkariga kirsak, bu yerda Turkman qishlog'i bor. Aynan Family Parkdan 2 km uzoqlikda joylashgan. Hozir mana bu katta ko'chamiz bo'ladi. Bu yoqqa qarab yursak, bamga qarab ketish yo'li. Aynan bam bilan Family Parkni o'rtasida joylashgan. Ko'chadan 50 metr ichkarida. Shundoq mana ko'chani ko'rsating, mana shu yerda hozir huk darvoza turibdi, ana shu yerdan kirib ichkaridan sizlarga tushuntiraman. 6 ta townhouse'lar qurilgan. Hozir sizlarga ko'rsatib, narxlari bilan tushuntirib beramiz. Ketdik. Do'stlar, hozir mulk egalari bilan savol-javob qilib, sizlarga sotiladigan mulk haqida ma'lumot beramiz. Bizga bugun obzorimizda Sherzod aka yordam beradi. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? 6 ta townhouse dedingizmi? Ha, 6 ta. 1-2 dan har birini yermaydi. 1-2 sotiq. Ha, yana oldida joy qoladi u yo'l uchun. Ikkitasi 90% qurilgan. Ikkitasi 60% qurilgan. Betoni bor, samglavni betoni moshni to'kilgan. Ikkitasi chuqur qozilgan. Yana plus katta materiallarimiz ham bor. Endi biz buni sotish bizdan maqsad sotib boshqa biznesni ko'rmoqchi bo'lyapmiz. Shuning uchun sotyapmiz biz buni. Hujjatlarimiz hammasi joyida. Hujjat hammasi nomimda. Hammasi sizning nomingizda. Hozir siz aytganingiz bo'yicha buni optim narxda birdan hammasini bir joyga sotamiz. Bittada sotiladi. Manzilni bitta bizaga tushuntiringmi? Turkman qishlog'i deymiz. Family Parkdan bamga qarab kelayotganda Turkman qishlog'i bor. To'g'rimi? Turkman qishlog'idan o'tganingizdan keyin chap tomoningizda bir radar bor. Shunday. Hamma shoferlar biladi uni. Radardan 200 metr yurganingizdan keyin zapravka bor, zapravkaning yon boshi. Ha, propan zapravka. Ha, mana shu propan zapravkaning oldiga kelsangiz, mana shu ikkita bino ko'rinadi. Yo'ldan 50 metr men taxminan o'lchadim. Ha, shu 50-60 metr. 50-60 metr shunday kirganimizda yaxshi, tinch, suv, gaz, svet bu yerda juda ham yaxshi. Hamma narsa bomba. Suv, gaz, svet bomba do'stlar. Xo'p, narxi qanday? Buni deganda endi 200 ming, 220 mingdan foyda yo'qda. Ha. Bizaga shu narsani pulini olib, boshqa biznesga urib, boshqa biznesdan pul ishlab ketamizda. Biz o'z mashina olib sotamiz. 165 ming bo'lsa, mana shu narsani stroy material patrallari bilan berib yuboramiz. Shuturish bir joyda hamma. Shuturish yerdagi turpog'i bilan birga. 165 ming. 165 ming naqd sanasa beramiz. Agar nasiyaga olmoqchi bo'lsa, oyiga 5 ming, 10 mingdan o'sha sal ziyodroq bo'ladi. Ha, variant ham ko'raveramiz. Va vechipga ham beramiz. Barterlarni ham ko'raveramiz. Mashinaga, mashinaga barterimi, uyga barterimi, quyga barterimi farqi yo'q. Sam glavni o'sha narsa pulga stoyt bo'lsa olamiz. 165 ming agar biron kishi naqd sanaymansa, yana kelishamizmi? Yo'q, 165 ming o'sha uyotda, 165 dan uni yana yeri bor, g'ishi bor, tunkasi bor, taxtasi bor. Shuncha narsa qurilgan shkatulkalargacha bo'lganda, umumiy yer maydoni shunda necha sotiq bo'ladi? O'zi dokumentda 6-7, o'zi bir 8 sotiq joy. Qolgan joyini ham hokimiyat orqali samozaxvat qilib olishingiz mumkin. Qolgan bo'sh joy borku, o'g'il 2 metr joy kimga kerak u? Mana bir egasiz bo'lsa, sizga kerak bo'ladi. Hokimiyat ruxsat beradi samozaxvat qilib olishga. Shuni hisobiga aytayapman. Demak, hozir do'stlar, yanada ham yaqindan tanishib chiqamiz. Townhouse'larimiz har biri bilan. Bu yerda 2 qavatlik townhouse'lar qurilmoqda. Endi kim olsa ham davom ettiradi. Qurilgan shkatulkalargacha bo'lib, olib biznesmen akalarimiz agar ko'chmas mulkka qiziqadiganlar juda ham ko'p oramizda, obunachilarimiz orasida. Bemalol olib davom ettirib, buni har birini alohida sotib, yaxshigina foyda qilish ham mumkin. Demak do'stlar, hozir birinchi qavatni tomosha qilyapmiz. Buning tagida podval qismi ham bor. Endi shunda olib bitta maliyarni kirgizib, chiroyli fantaziya qilsak, remontini yaxshi uy bo'ladi. Xo'p, Sherzod aka, ikkinchi qavatda hozir ko'ryapmiz, 4 ta deraza skvozni joylashgan. Shamol aynaltiradi bu yerda, ochib qo'ysa derazalarni. I balkon ham bor ekan-a bu yerda. Keling, bitta bilan shu yerdan balkonni ham tomosha qilaylik. Har bitta townhouse'da bo'lyaptimi balkon shunda? Shunaqa, shunaqa. Har bitta townhouse'da balkon bor. Chiroyli qilib remont qilsak, dahshat uycha bo'ladi. Mana shu, agar qiziqqanlar, Sherzod akaning telefon raqamini yozib qo'yaman. Mana ekranda turibdi. Bemalol telefon qilib barakani qilamiz.